İslam dini senge oyun buldu mu? Ya cennetten cayin tayin buldu mu? Beş vaxt namaz şunca kıyın buldu mu? Fakat moda uçun hicab takkan kız. Ablah adam olca, iblistir olca. Allah bandalarını bir bir sınavca. Oram din fakat gelsin deyip soğca. Erge tekmak uçun hicab takkan kız. Çalamullalikni senge o'rgatdik kim? Ham hijob, ham kiyding tirsillatib shim. Nechun sen bunchalar xo'rlading dinim? Faqat chiroy uchun hijob taqqan qiz. Namoz payti desam iloj yo'q dedi. Na bir istarang bor, na bir bor fayzing. 365 kun emas tur hayzing. Bahonasi bisyor hijob taqqan qiz. Namoz payti bog'da aytkinchi menga. Olifda yigit bilan nima bor senga? Nahotki olmaysan nafsingni yenga. Xo'ja ko'rsin uchun hijob taqqan qiz. Befarqsan bomdod peshin asringa. Yaxshi qizlar qolgan sening gasringa. Ming la'natlar bo'lsin o'shal husninga. Dinni niqob qilib hijob taqqan qiz. Zamon ko'targanda urib ming qancha, dodingni berardim ey ko'z boyamachi. Sening liboslaring go'zaldir garchi, sen emas din uchun hijob taqqan qiz. Aldashni iplasiz balki bu xalqni, ammo aldolmaysiz hech qachon haqni. Tavba qilish uchun boy bermang vaqtni, faqat riyo uchun hijob taqqan qiz. Siz ibodat qilguvchi hijobli qizlar, bu she'rni ko'ngilga olmangiz sizlar. Gap egasin topar, qalbimiz sezar. Xortiq, maqtov, aldov uchun hijob taqqan qiz. Bilib qo'y, sensiz ham bu din xor emas. Soxta hijobingga Alloh zor emas. Alloh mehrin qadar bog'dan yor emas. Xulosa qil o'zing hijob taqqan qiz.